transport vositalarining to'xtashi yoki to'xtab turishi boshqa harakat ishtirokchilarining harakatlanishiga xalaqit bermasligi, sun'iy ravishda tirbandlikni yuzaga keltirmasligi kerak. Yo'qsa haydovchi asosli ravishda qoida buzgan hisoblanadi va buning uchun qonuniy javobgarlik mavjud. Albatta, bunday tartibsiz holatlar o'z o'rnida boshqa harakat ishtirokchilariga ham xalal beradi. Biroq aksariyat haydovchilar noqulayliklarga yo'l qo'yayotganliklarini bilsalar-da, beparvolik va o'zboshimchalik bilan ish tutishadi. Navoiy shahrida yo'l patrul xizmati inspektori to'xtash taqiqlangan hududda transport vositalarini qoldirib ketgan haydovchilarni mazkur kamchilikni zudlik bilan bartaraf etishlari yuzasidan ogohlantirdi. Biroq masalani faqat muammo bilan hal qilishga urinadigan fuqarolar ham har doim topiladi. Mana bu haydovchi yo'l patrul xizmati inspektorining ogohlantirishiga ham qaramay, mashinasini o'zi istagan yerda to'xtash taqiqlangan bo'lsa-da qoldirib ketgan. Ammo xodim unga nisbatan qonuniy chora ko'rishini bildirgandan so'ng to'lanadigan jarima summasi ko'z oldiga kelib, shovqin ko'tarib, hammani o'ziga qaratdi. Go'yoki shunday qilsa, yo'l patrul xizmati inspektori undan qo'rqib, sodir etgan qoida buzarligiga nisbatan chora ko'rmaydigandek. Ustiga ustak, transport vositasini boshqarishga doir tegishli hujjatlari mavjud emasligi aniqlandi. Avtomashina vaqtincha saqlash maydoniga borishini yaxshi anglagan haydovchi mashina kalitini bermaslikka qaror qildi. Biroq evakuator barcha masalani uzil-kesil hal qildi. Navoiy shahar Xalqobod ko'chasida yo'llar qoidasi 91-bandini buzib, transport vositalari kirishiga xalaqit berib to'xtatganligi uchun haydovchidan tegishli hujjatlarni so'raganimizda yo'l varaqasi yo'qligi aniqlanib, ma'muriy bayonnoma vaqtincha jarima maydoniga tanish bilishlariga haddan ziyod ishongan, yo'l harakati qoidalarini esa chetlab o'tishga uringan erkatoy haydovchi endi manziliga piyoda ketadigan bo'ldi. Xulosani esa o'zingizga havola qildik.